So'z yapolmaymiz. Hozir yo'qdimi? Mana shunaqa qilgani yo'q. Hujjat sizda emasmi? Yo'q, hujjat o'zimda. Ketursinmi? Ha, xo'p, kesildi. Bo'lmasam siz boring o'rinlarga, to'xtatib qo'yib bu yerda turmayman-ku, men shoshayotgan joyimda. Yetavering, ratsiyaga chiqib boring. To'g'ri, xizmatdasizlar, biz ham shu yurimiz, o'ynagan chiqqanimiz yo'q aka. Yana jahlingiz bor. Aka, siz bitta ikkita mashina o'tkazib yuborasiz, men hali yurganim yo'q. Siz oq Cobaltmidi, nima mashina edi? Oq. Ha, buni ana qo'yasiz, ketdi, bo'ldi-da. 2 marta ketib qoldilar. U qanaqasiga u? To'g'ri, xizmatdasiz aka. Men hech aniq qilmayman. Lekin bizni vaqtdan pulda aka. Bir kun damda ishlaymiz, ko'chaga chiqdik endi. Mana o'zi hujjat 1-iyuldan shartlanmasida. 1-iyuldan. Ha, endi xudo xolasa deyman-ku, mana. Ha, xudo xolasa deyman. So'ramaymiz, Elyorbekmisiz siz? Elyorbek. Elyorbek aka, xudo xolasa keyingi oydan so'ramaymiz. Shunaqa nasib, xudo xolasa. Yashang. Gaz o'rnatilgan, ha? Gaz o'rnatilgan, ha. Avtomobildan qon narsalarimiz yo'q. Haydovchilarimiz tegi bor, to'g'rimi? Ha, tekshiring bemalol. O'z nomingizdan? Adam nomida. Qarzdorlarimiz yo'qmi? Qarzdorlik yo'q. Davlatdan bir so'm qarzim yo'q. 60 kundan oshib ketgan. Yo'q. Mana shuni endi Tushgan bilib qo'yishim mumkin. Tushgan kuni to'layman, to'g'risi. Tushgan kuni to'layman. Haqiqiy bo'lsa u ham. Haqiqiy bo'lsa? Ha. Foydasidanligini. Yo'q, men urgani ham haqiqiy emaslik bo'ladi. yo'q, mana Mavistalbega qo'ysa haqiqiy emas-ku u. Men noto'g'rimi? Men borib erinmayman, sizlashaman, boshqa farqi yo'q. Chunki haqqimni so'rashga haqqim bor. Anvar akam nomida. Ha, Anvar akam nomida. Anvar o'g'li. Sug'urta bor. Sug'urta 8 oy qoldimi? Maqs Anjon, siz qog'oz ko'rsiz, men ko'rsataman, gapsiz yo'q. Boshliq bilib turibsiz-ku. Ha? Shu bo'yicha reyt qilayotgan. Harakat qoidasi yo'q. Yo'q ekan, tuzing qog'oz protokolga, yo'q ekan, tuzing vaqtimni olmang, iltimos. Yo'l harakat qoidasi. O'rtoq inspektor, bilaman. 10 manda yozilgan. Bilaman. Agar bo'lish kerak, to'g'rimi? Yo'q ekan deb qog'oz protokolga tuzing. Yo'q, men sizga aytaman, maslahatim, iltimos, meni vaqtimni olmang. 2 marta ketib qoldingiz, shart demayapman. 2 marta o'ynab keldim. Siz o'ynab keldingiz deyotganim yo'q, ketib qoldingiz deyapman. Ko'rib turibsizmi? Yo'q, qarang, o'rtoq inspektor, gapimni eshitasiz. Yo'q, gapimni eshitasizmi? Eshitaman. Qarang, 2 marta ochish uchun bu inspektor yuborsangiz ham bo'lardi, chunki siz zansiz bu yerda turibsiz-ku. Inspektor ham haydovchisi bor edi oldida, aka. Mana hali turibdi Xo'p, haydovchisi. mayli. O'rtoq inspektor, yo'q ekan qog'oz protokol tuzing, tez ketaylik. Yo'q, beraman sizga, aka. Bu mana shu oxirgi oy ichida ikkinchisi siz mana shu именно maxsus trassada shu narsani so'rayotgan sizsiz. Lekin xatolarni so'rab turibsiz. Bilasiz-a? Yo'l harakat qoidasi. Yo'l harakati qoidasi, lekin siz u bo'yicha kiritilmagan deyotgan. Manda yozib qo'yibdi, aka. Bilaman. Boshliq, o'rtoq boshliq, siz tuzing qog'oz protokolga. Yo'q, qog'oz protokolga tuzing, men qarshiman bunga. Fuqarolik pasportidan chiqmayapsiz, aka. Mani aybim emas. Yo'q, ID karta yo'q. Mani aybim emas. Men sizga fuqarolik pasport berdim. Chet elga chiqadigan fuqarolik. Yo'q, chet elga chiqadigan. Mana qarang, berib turing boshliq. O'zbekiston Respublikasi pasporti. Ha, bo'ldi. Demak, menda muammo yo'q. Hujjat. Bu ba'zida lekin mana ba'zadan chiqmayapti bu. Qarang, AD 851 674 tering aka. O'zingizni ID kartangiz. IDni yoki xohlasangiz Pinfildan tering. AD 851 674. Qidiring. ID kartangizni nomerini Xohlasangiz Pinfil aytaman, Pinfildan chiqaring. Boshli faqat tezlashtiring. Shayxon Tohir tumanida. Andijon viloyati. Boshqa odam chiqdi. Pinfil tering bo'lmasam. Pinfil tering. To'g'ri aytdingizmi o'zi hozir? JSHR tering.
851 60 74 bo'lish kerak. Ha. Elyorbek. Bo'ldi. Haydovchi guvohnamaga adashib ketdi boshqani. Haydovchi guvohnamaga. Ha, siz noto'g'ri belgiladingiz, bu meni aybim emas. Bo'ldi, tezlashtiraylik. Iltimos. Men shoshyapman boshliq. Biz ham o'ynayotganmiz. Siz o'ynayotganim yo'q. Siz o'z vaqtingiz o'z ovozda u yoqqa ketib qolish meni vazifam emas-ku. Endi mani vazifam-da, o'tkazib yuborishim ham kerak-da. Imtiyozga transportdan harakatni tezlashtirishim kerak. Bilaman, aka. Turibdi, ochib olmayman. Ya, xizmat vazifamni bajara olmayman. Aka, men farosat ishlaganda boshqa shofyorlarni o'shalar o'tkazib yuboradi-da. Yo'q, u endi boshqa shofyorlarni endi. Ya, endi tushunaman. Haydovchi ham endi aka. Ya, tushunmaydi-yu, to'g'rimi? tushunmaydi. Shunga o'xshagan aqlli tushunadigan haydovchilik yo'q-ku. Sizga bergan mana hujjatlaringizni bergan tashkilot shularga haydovchilik guvohnomasini berayotganda o'ylab ko'rish kerak edi-da. O'ylab ko'rmagan, endi o'qigan-ku-da, o'qiganda shularga yo'l berish kerakligini shundoq ham biladi-ku. Endi hammasi bilsa ham bermaydiganlari bor-da aka. Ahmoqda. To'g'rimi? Aytamanki, shuning uchun bir ishlasa deyapman-ku. Aloqada olti. Keldingmi Jahon? Yaxshi. Foyda bo'lganligimiz yo'q. Yo'q, toza aka. Mashina toza. Men aytaman-ku, o'zimda piyoda bo'yicha bor, aka. O'zingizda bor. Ha, o'zimda piyoda 60 kundan o'tmagan u ham. U nimaga bo'ldi, bilasizmi? Uni sudi ketib turibdi hali, shuning uchun. Nimasi ketib? Sud ketib turibdi unga. Shunga? Belgilangan joydan o'tmagandir sizda? Yo, belgilangan joydan o'tilgan. Belgilangan joyda o'tsangiz bekordan-bekor yozildi. Yo, bekordan bekor yozildi-da. Ha. Bekor yoza olmaydi. Boshliq bilaman-ku, olgan joyimni ham bilaman, o'tgan joyimni ham bilaman. Ahmad Donish Yunusobodmi? Yunusobod 15 21 27. Bor, hammasi bor. Salomat bo'ling. Boshliq